Assalomu alaykum va audiobus kanalining a'zolari hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar. Bugungi video syomkamizni Farg'ona viloyati Furqat tumani Qo'qonboy qishlog'idan olib boryapmiz. Videomiz yoqsalar, yoqmasa dislayk bosib o'zgan fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Bo'lmasa videomizni boshladik. Mana rastvorni aralashtirish jarayoni. Nam holatda keltirib olinadi, semen va suvni qo'shib. Keyin buni vibratorga solinadi, vibratorga solindi. Qolipga qo'yib beryapti. Mana kuyish jarayoni. Bu biznesda 3 kishi bemalol ishlasa bo'laveradi. Bir kunda 800 tadan 1000 tagacha quysa bo'ladi, harakatga qarab. Mana sifatlari juda zo'r. Nima endi undaqangi bo'ladi, uni bo'lishga osonmi, ajratish? Kimga shlakablok kerak bo'lsa, ekrandan nomerga telefon qilib, ma'lumot olishlari mumkin. Shlakablokimizning narxi bugungi chizlamiz. 4-iyun sanasiga ko'ra 2400 so'mdan sotilyapti. Narxlar keyincha o'zgarishi mumkin. Mana tayyor shlakablokda terib kelinaveradi holatda. Razmerlari 20 x 40. Sifati o'ta zo'r. Mana quriganlari ham bor. Abiyom katta qancha bo'lsa yetkazib berilaveradi. Mana ko'rishlaring mumkin. 20 40 2400 so'm. Tumpalari ham bor, tumpalarining razmeri 40 ga 40 bo'ladi. Mana shu tumpalar 40 ga 40, balandligi 20. Eng katta razmerda ekan, bu 5000 dan ekan dona. Ikkinchi nomerga bemalol telefon qilmang, o'zlaringiz mumkin.